diqqat tezkor xabar o'zbekistonda yaqin kelajakda amerika valyutasi keskin qulashi kutilmoqda assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layke va подписаться tugmalarini bosib qo'ying o'zbekistonda yaqin kelajakda amerika valyutasi keskin qulashi kutilmoqda hozir rossiya va o'zbekiston aqsh dollardan deyarli voz kechishdi ma'lum bo'lishicha mamlakatlar o'rtasidagi tovar ayira boshlashning yetmish foizi milliy valyutalarga to'g'ri keladi dollar bosgan do'stlarimizni ushbu xabar bilan ogohlantirib qo'yishni unutmang